Глупый lashtirma meni, гандон. Kerak emas. Katta bo'lganini qarang buni. Nomiga. Bo'ylari. Ey, og'zimdan. Qosh ko'zlarini qarang buni. Nomiga. Total. Дохуя Umring uzoq bo'lsin. Boshing tojdan bo'lsin sani. Aylanib ketib. Tanimading a. Ey, onangni sizga. Qo'llarim yedirilib ketdi bu yerda ishlamoqdan. Nima yozdi? Chingiz Xudoga yaqinligingni isboti bo'ldi. Isboti bo'ldi hamma. Xudoyim taolom biza bilan birgalar. Ana u menga qara. Evilshoh. Va aka. Seni yaxshi ko'raman. Doim ishlagan yo'ling doim olg'a borsin. Doim Kim? quchog'ing boyga Men ham borsin. bekordan boraman deganim yo'q. Yoningizga, брат. Aka dema, dadajon degan. Bir og'iz aytgin, ota degan. Seni uyingda topilmagan ayini rasmlari bor. Telefonimni galereyasida bor ayini videolari men bilan tushgan. Dadajonim degan. Hammasini senga ko'rsatgani boraman deyapman, Chingiz. O'zim aylanay sendan. Qosh Sog'ingandirsan. ko'zlaringdan aylanay. Ko'rmagansan anchadan beri. Esidan chiqib ketganman-da. Darding ichida. Koshki shu narsalar Esidan chiqib ketganman. Yomg'irda chiqib ketdim Rossiyaga. Uyda yo'qchilik edi. Endi tug'ilgan edi bu. Buni qara, qanday katta bo'lganini qara, aylanib ketdi. Qosh ko'zlarini qara. So'kinganini qara buni. Tanimaydi hali. Aylanay sendan. Bo'ylarini qara. Sochimga oq tushdi qara. TikTokda seni uchratib ko'rganimga rahmat, Xudoga shukr. Aylanib ketay sendan. O'g'limni topdim, o'g'lim mana. Faqat hali tanigani yo'q. Dadajon degan bir og'iz. Dadajon degan bir og'iz. Yetib olasiz. Ey Xudo, o'zingga shukr. Aka, Oh, galereyamda videolarimiz bor, bo'ldi. rasmlarim bor. Asha ayiz bilan. Ashundan beri uylanganim yo'q aka. Men ham dardim ichimga sig'masdan O'zbekiston Haliyam so'kaqonda bu, haliyam so'kaqonda. Sho'xda o'zim ham yoshida shunaqa edim. Zo'rman aytyapman-u, lekin asha ayizdan keyin boshqa hech kimga qaramayapman, Chingiz aka. Man nima desam hozir indamayman. O'zim yoshligim shunaqa derski gapirardim.